بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان sizu biz bandalariga ramazon ro'zasini farz qilgan alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin biz ummatlariga ramazon tunlarini bedor o'tkazishni sunnat qilgan nabiyimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga salovat salomlarimiz bo'lsin ammobaad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh muhtaram jamoat alloh subhanahu va taoloni baytlaridan biri bo'lmish ushbu muborak masjidga muborak kechada xush kelibsiz alloh subhanahu va taolo yil bo'yi mo'min musulmonlar intiqib kutadigan orziqib sog'inib kutadigan kechaga xush kelibsiz hadisi shariflarda marhamat qilinganidek nabiyimiz sollallohu alayhi vasallam qadr kechasini oxirgi o'n kunlikni toq kechalaridan izlanglar deganlar va boshqa hadislarga tayanib ulamolarimiz aynan yigirma yettinchi kechani qadr bo'lish ehtimoli ko'proq ekanligini ham alohida ta'kidlashgan albatta umid bizdan allohdan umid qilamiz alloh taolo barchalarimizni qadrga nasibamizni qo'shsin kechamizni qadr bo'lishini nasib qilsin bu kechani qadrli bo'lishligiga sabab aynan qadr kechasida alloh subhanahu va taolo qur'oni karimni nozil qilgan allohni fazli inoyati bilan mana bugun alloh taoloni kalomi qur'oni karimni xatm qilib mana shu oxirgi xatonamiz ham mana shu qadr kechasida bo'lib turibdi alloh subhanahu va taolo sizu bizga duolarimiz ijobat bo'ladigan ko'plab vasilalarni inshaalloh o'zi hozirlab berib turibdi qadr kechasi bir tomondan ikkinchi tomondan allohni kalomi hatm qilingan kecha barchalarimizga ma'lum hatm qurondan keyingi duo albatta ijobat bo'ladi inshaalloh nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam alloh taologa aniq ijobat qilishini e'tiqod qilgan holda ishongan holda duo qilinglar deb nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilganlar biz nechuk ijobat bo'lishiga ishonmaymiz holbuki alloh taolo o'zi payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalomni tillaridan va'da qilib turibdi xatmi qur'ondan keyingi duoni ijobat bo'lishini nabiyimiz sollallohu alayhi vasallam xatmi qur'on paytida minglagan farishtalar hozir bo'lib duoga qo'shilib omin deb turishini ham nabiyimiz sollallohu alayhi vasallam xabarini berganlar ana shunday alloh taoloni ustimizga rahmati sakinati yog'iladigan bir damda biz ko'rmasak da bilmasak da ustimizda yon atrofimizda oldimizda farishtalar siz bilan bizga ibodatda sherik bo'lib duoda sherik bo'lib duolarimizga de, omin deb turishlari bu nabiyimiz sallallohu alayhi vasallamni azizlar alloh taolo barchalarimizga bu kechani muborak qilsin laylatul qodr qadr min kechasi ming oydan yaxshiroqdir deyapti alloh shuning uchun tushunchamizni to'g'irlab olaylik zizlar ba'zi birlar kim qadr kechasini topsa ming oy bu degani 83 uch yildan ko'proq davrda allohga ibodat qilganni savobini olarkan deyishadi undoqmas undanda yaxshiroq bo'lgan ajr savoblarni olamiz inshaalloh chunki alloh o'zi hoyrun min alfi shahr deb turibdi de. ming oydan yaxshiroq deb turibdi de alloh boring ming oy sakson uch yildir lekin alloh bizga sakson uch yilni va'da qilmayapti sakson uch yildan ziyodasini va'da qilyapti balki u ikki ming oydir balki o'n ming oydir bu allohni fazliga havola bizni tushunchamizga aqlimizga tushunarli bo'lishligi uchun alloh subhana va taolo ming oy dedi balki bu allohni nazdida undanda ziyoda undanda afzal azizlar va bu ne'mat faqatgina sizu biz ummatga berilgan odam alayhissalomdan iso alayhissalomgacha bo'lgan nechta işte payg'ambar o'tgan bo'lsa birortalariga birortalarini ummatlariga berilmagan aynan allohning habibi muhammad sollallohu alayhi vasallamga va u zotni ummatlariga azizlar ana shunday allohni nazdida qadri ulug' bo'lgan kecha inshaalloh bu kecha shuning uchun azizlar qadr kechani qadriga yetaylik bu qadr kechani kutib oldi degani bu qadr kechasida uxlamasdan o'tkazsa bo'ldi degani emas qo'ldan kelganicha toatda ibodatda mana shunaqangi alloh rozi bo'ladigan holatda tazarrur bilan tavba bilan istig'for duo bilan alloh taologa iltijo bilan o'tkazsak inshaalloh qadrni topgan bo'lamiz xatmda inshaalloh oxirida duo qilinadi duo qilinganida yuqoridagi hadisda aytilganidek aniq ijobat bo'lishiga ishongan holda ham qalbimiz bilan ham tilimiz bilan birgalikda qo'shilib omin deb turaylik faqatgina bu yoqda qilingan duoni o'zi bilan kifoyalanmasdan alloh taolodan nima so'rovlarimiz bor nima tilaklarimiz bor nima hojatlarimiz bor qalbimizdan o'tkazib alloh taologa yolvorib yalinib iltijo qilib turaylik aziz undan tashqari bu joyda duo qilindi emas uyga borgandan keyin ham ahlimiz bilandir yoki o'zimiz bir holi joynamoz ustiga o'tiribmi mana shu xatmi qur'onni fayzini davom ettirgan holda bu hatmi qur'ondan keyingi duoni ijobat bo'lishidagi umidni so'ndirmagan holda yana duoga kirishib alloh taolodan so'raydiganlarimizni so'rab olaylik duo qilarkanmiz hayolimiz har yoqda turmasin kimdan nimani so'rayapmiz kimga iltijo qilyapmiz kimga duo qilyanmiz bir tasavvur qilib hushu huzu bilan qalbi hozirlik bilan duo qilishlikka harakat qilaylik qo'limizdan kelganicha qadr kechasida azizlar alloh rozi bo'ladigan ishlarni qilib qolishga harakat qilaylik agar qadr kechasini xayr barakotidan nasibador bo'lsak dunyo va oxiratni hamma yaxshiliklarga ega bo'lamiz inshaalloh. qadrdan mahrum bo'lgan odam hamma yaxshiliklardan mahrum bo'ladi shuning uchun qadrini qadriga yetishga harakat qilaylik va shu bilan bir qatorda azizlar duo qilarkanmiz nabiyimiz sollallohu alayhi vasallam sizlarni biringiz o'ziga yaxshi ko'rganni bir mo'min birodariga yaxshi ko'rmaguncha u mukammal mo'min bo'lolmaydi deganlar qancha qancha duoga muhtoj birodarlarimiz bor hojatmanlarimiz bor boshiga mushkul tushgan azizlarimiz bor kasalxonadadur uylardadur bemor yotganlarimiz bor musofirlarimiz bor ana shularni ham bir eslab duolarimizda yo'qlab qo'ysak yelkamizda farishta valaka mirualik deb inshaalloh duoyimizni o'zimizga qaytarib turadi alloh va taolo yana bir bor so'rab qolamiz bu kechani hammamizga xayrli barakotli qilsin bu kunda qilgan qilmoqchi bo'lgan duolarimizni dargohida mustajob aylasin